ishlik, uylanmoqchi bo'layotgan qiz bilan gaplashishlik masalasiga keladigan bo'lsak, yuqorida aytdik, uni chaqirib mahramlari bilan birga o'tirib ko'rishib gaplashsangiz joiz. Ammo telefon orqali soatlab, kunlab, oylab, yillab gaplashish harom. Maqsad ro'yobga chiqguncha gaplashishlik joiz ekan. Maqsad ro'yobga chiqishligi saqov emasligini bilishingiz, fikrini sof ekanligini bilishligingiz uni. Bir kishi keladi, ayol bilan uchrashganida aytadi: "Men deydi, eng juda ham xulqi buzuq insonman" deydi ayoliga. Degan vaqtida ayolini tekshirib ko'rmoqchi bo'ladi. Shuayb ibn Harb degan kishi ekan. "Men deydi, eng xulqi buzuq insonman. Sen ertaga men bilan umr qurganingda, hayot kechirganingda, shu yomon xulqlarimni ko'rganingda ranjib qolmaysanmi? Men shu narsaga rozi bo'lib tegasanmi?" deb imtihon qiladi. Qilganda ayol kishi aytadi, uchrashgan qiz aytadi: "Seni shu yomon xulqiga tushirishga sabab bo'lgan kishi seni xulqingdan ham battarroqdir" deydi. Ya'ni seni shunchalik xulqga tushirishlik, bir insonning xulqi buzilmaydi. Qachon sizni bir odam yomonlasa, sizni oldingizga kelsa, siz jahlingiz chiqargandan keyin sizning xulqingiz aynaydi. Kulib turgan odamingiz sizni yomonlab ketgandan keyin unga qarshi siz ham yomon so'zlar ayta boshlaysiz. Shuni aytadi-da hali ayol. Sizni yomon xulqga tushirayotgan kishi, ya'ni ayol, u sizni xulqingizdan ham battarroq ekan degandan keyin, buni parosati bor ekan deb turib, keyin uylanadi. Shu nima? Shuayb ibn Harb shuni. Demak, u uchrashish, gaplashishlikdagi maqsad ayolning zehnini, zakovatini, ziyrakligini, fitnasini bilishlik, qanaqa ekanligini. Xo'p, ammo biz aytganimizdek, doim telefon qo'lidan tushmaydiganlar bor. Tunlari ertamangacha qo'lidan telefon tushmaydiganlar bo'ladi. Bu behuda gaplashishlik gunoh. Fala takhda'na bil qawl fayatma alladhina fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa dedi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, gaplashgan vaqtida, ayol bilan gaplashganda, ayol ham gapni juda xudu' qilib, muloyim, mumshoq, o'ziga jalb qilib yuboradigan qilib, gapirib, gaplashishlikdan qaytaryapti. Shuni qilmanglar dedi ayollarga. Gaplashsanglar, erkaklarni o'ziga jalb qiladigan qilib gaplashishlik mumkin emas ekan. La takhda'na bil qawl, gapda shuna qilmanglar. Qalbida marazi bor odamlar sizlarga tama qilib qoladi deydi. Kulib, ko'zlarini o'ynatib, qoshlarini qimirlatib gapirsa, darram qalbi buzuq odam, deydi, buni deydi ilib ketsa bo'lar ekan deydi. Birovning xotini bo'lsa ham. Ayol kishi buni aytganda seryozni turib, so'raydigan narsasini so'raydi, bo'ldi, undan yog'i o'tmaydi. Ana unaqa ayolni ko'rgan vaqtida, unaqa qalbi maraz odam ham o'zini sal saqlab turadi, chetroq turadi. To'g'rimi? Shuning uchun Qur'on bizga juda ham ajoyib. Qur'onda yana boshqa erkak bilan ayolning gaplashishlik, butun, masalan, bu uylanayotgan yigit qizga emas, umumiy erkak ayol gaplashadigan bo'lsa qanaqa gaplashish kerak? Begona erkak, mana birovning uyiga keldim. Uyining ichida ayoli bor ekan. Bir narsa so'ramoqchiman, qanaqa gaplash kerak? Bizada eshikni ochib chiqib yuziga ro'baro bo'lmaguningizcha rozi bo'lmaydi. Ayolida chiq bu yoqqa deydi. Nima eshikning orqasida bekinib turibsan deydi. Oldiga chiqarib oladi, yo o'zi kirib keladi ichkariga. Qur'onda aytadi: "Va idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Agar birovning uyiga kelsangiz, eri bo'lmaydigan bo'lsa, bir narsa mato' so'raydigan bo'lsangiz, ayollardan parda orqali so'rang, to'siq orqali so'rang deydi. To'siq orqali ichkarida yo'q bo'lsa, eri ayol eshikni ochib tashqariga chiqib, yuzma-yuz turib olib javob bermas ekan. Eshikning u yog'ida hayo, ibo bilan turib javobini berib jo'natar ekan. Qanaqa bunaqa ayollarni bo'lsa,
xotirjam yashaysiz hayotda. Ayolingizdan shubhalanmaysiz. Hozir shunday erkaklar bor, ayollarini orqasidan kuzatadiganlar qo'yib qo'yganlar bor. Ayolimni kuzatchi deydi. Sal naqlyapman, qarab yurchi, ko'rchi deydi. Kimlarga boryapti, kimlardan kelyapti deydi. Ishonmaydi-da. Erkak ayolga ishonmay yashashlik degani bu hayot emas-da. Bu biz aytayotgan narsa mana shariat bo'yicha bo'lsa, bizlarni dunyoviy, uxroviy qalbimizni ham xotirjamligini din ta'minlaydi, din. Boshqa narsada unaqa nima topmaymiz. Mana boshqa nimada Musa alayhissalomning qissasini gapirganimizda, Musa alayhissalom Misrdan qochib, Misrning Fir'avn o'ldirishni xohlaganda chiqib ketdi-da, Madyan shahriga kirib kelgan vaqtida, qishloqning endi Madyanga kirib kelganida, qishloqning eng tashqari tarafi. Odamlar mollarini sug'orishar ekan shu yerda. Qo'ylarni sug'orar ekan. Shu yerga yetib keldi, bir quduqni oldiga keldi. Kelsa, shu yerda ikkita ayolning turganini ko'rdi. U ikkita ayol qo'ylarini suvdan man etyapti, to'syapti, suvga bordirmayapti, qaytaryapti suvdan. Boshqalar suvga haydayapti, bu ikki ayol teskarisini qilyapti, suvdan to'syapti. Shunda ikkita ayol chekkada yolg'iz turibdi. Boshqalar hammasi erkaklar. Erkaklar bilan ayollarning muholata, aralashishligi joiz emasligini aytadi. Bir-biriga aralash, quralash bo'lishligi joiz emasligini aytadi-da. Chekkaroq turishligi. Chekkada turdi. Shunda Musa alayhissalom qarab hayron bo'ldi-da, ikkoviga kelib gapirdi. Ya'ni begona ayolga gapirish masalasini aytyapmiz. Ikkoviga kelib gapirganda nima dedi? Va wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Shu Madyanda ikkita ayolni ko'rdi, qo'ylarini qaytaryapganligini suvdan. Faqala qala ma khatbukuma. Gapni qarang Musa alayhisalom. Aytdi: "Ma khatbukuma, sizlarga nima bo'ldi? Qo'yinglarni qaytaryapsizlar." Bo'ldi. Nimaga svormayapsizlar, qaytaryapsizlar? Bu boshqa gap gapirmadi. Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. U qizlarning ham javobini qarang. Ikkita qiz biz dedi, nima? Mana bu odamlar mollarini sug'orib qaytib ketmagunicha biz sug'ormaymiz dedi. Aralash, quralash bo'lib orasiga tiqilmaymiz dedi. Erkaklarga aralashmaydi. Ular o'z mollarini sug'orib qaytmaguncha sug'ormaymiz. Savol bo'lmasin ikkinchi marta yana. Nimaga erkaklar kelib sug'ormayapti? Nima akangiz, ukangiz kelmayapti? Nima sizlar yuribsizlar degan savol bo'lmasin deb qizlar davom ettirdi gapni. Bizning uyimizda bitta otamiz bor. U ham qarib qolgan. Otamiz qariya deb qo'ydi bo'ldi. Kichkina savolga kichkina javob bo'ldi-da. Undan ortig'i o'tmadi. Fasaqalahuma. Shunda Musa alayhissalom shunday bordida ularni qo'yini haydab olib borib erkaklarning orasiga kirgiztirdi-da, qo'ylarni sug'orib berdi. Thumma tawalla ila zil. Keyin sekin soyaga, shu yerdagi bir soya joyga borib o'tirdi. Mana shundan olyapti ulamolar hojat qadar gaplashishlik joiz ekanligini. Misol uchun uyda telefonlar jiringlab qoladi. Yo uydagi sobit telefonimiz bo'lsin, yo o'zimizning ko'tarib yurgan cho'ntak telefonlarimiz. Jiringlagan vaqtida ayol kishi shunga javob berishligi mumkinmi, mumkin emasmi degan masala ham kelib chiqadi. Ayol kishi shu telefonni olib, ha, labbay, uyda yo'q edi javob berishligi joiz ekan. Hojat miqdorida. Undan uyog'iga o'tishligi nima ekan? Bo'lmaydi. وينبغي كذلك أن تكون هذه المحادثة بعلم أهل المخطوبة وأن تكون بقدر الحاجة. أما إذا كان الحاتف سيحدث بينهما جوا مشابها لجو الخلوة التي نهي عنها شرعا وكانت ستتمكن هي وهو من الحديث الذي يجرهما إلى محرم فترك ذلك متعين. aytadi, ayol bilan uylanmoqchi bo'layotgan qiz bilan gaplashadigan bo'lsa, telefon orqali bo'lsa ham gaplashadigan bo'lsa, uydagi
qizning dadalari, akalari undan xabardor bo'lishi shart debdi. Yigit telefon qiladigan bo'lsa, qizga qizning dadasi, akalari bilishligi shart ekan. Subhanalloh, qarang. Behudadan behuda har narsa gaplashilmasligida